Bu Ozodlik Radiosu Pragadan gapiramiz. Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda O'zbekistonga qo'shni davlatlardan tovar olib kelishga qo'yilgan 10 dollarlik cheklov olib tashlandi. Yo olib kelyapti o'zi ehtiyoji uchun, yo shokolad, shokolad, yana kursun, pursun, shunaqa narsalar olib kelishyapti odamlar. Surxondaryodagi SES xodimlari qishloqma-qishloq yurib go'ng axtaryapti. Rossiya O'zbekistonda atom elektr stansiyasi qurmoqchi. Qachonligi noma'lum. Tafsilotlar uchun to'lqinlarimizda qoling. Ozodlikda xabarlar. Assalomu alaykum. Efirda yangiliklar bilan Ahmad Umar. O'zbekiston bo'ylab yo'llardagi 54 ta post faoliyati tugatildi. Faoliyati tugatilgan postlardan 21 tasi muntazam yo'l patrul xizmati maskanlari, 14 tasi blok postlar va 19 tasi to'siq postlardir. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash bosh boshqarmasiga tayanib Kun.uz sayti xabar qildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Oliy Majlisga murojaatnomasida avtomobil yo'llarida harakatlanish erkinligini cheklayotgan, savdo-iqtisodiy munosabatlarning hamda ichki va tashqi turizmning rivojiga salbiy ta'sir ko'rsatayotgan muntazam yo'l patrul xizmati maskanlari va blok postlarining faoliyatini tugatish hamda sonini qisqartirish aytilgan edi. Afg'onistonning Jauzjon viloyatida 2-yanvar kuni o'zbekistonlik va fransiyalik jangarilar o'ldirildi. Bu haqda Jauzjon viloyat hokimiyatining matbuot kotibi Muhammad Rizo G'aforiy ma'lum qildi. Unga ko'ra, hukumat kuchlarining havordan bergan zarbalari oqibatida Islom davlati guruhining 26 jangarisi o'ldirilgan. Ularning barchasi o'zbekistonlik va fransiyalik ekani aniqlangan. Biroq rasmiylar o'ldirilgan jangarilarning necha nafari o'zbekistonlik bo'lgani to'g'risida aniq ma'lumotni bildirmadi. Yevropa Ittifoqi Eron rasmiylaridan o'z fuqarolarining fikr bildirish va yig'ilishlar o'tkazish erkinligini hurmat qilishni hamda tomonlarni zo'ravonlikdan tiyilishga chaqirdi. Bu haqda ittifoqning tashqi siyosat masalalari bo'yicha oliy vakili Federika Magarini bayonot berdi. AQShning BMTdagi elchisi Nikki Heyli eronlik namoyishchilarning jasurligini yuqori baholadi va Tehron rasmiylarining namoyishlar Eron dushmanlari tomonidan uyushtirilgani to'g'risidagi bayonotlarga qarshi fikr bildirdi. Bu haqda 2-yanvar kuni gapirgan Heyli, Washington Erondagi namoyishlarda inson huquqlari buzilayotgani masalasida BMT Xavfsizlik kengashining shoshilinch yig'ilish o'tkazilishini talab qilishini hamda bu masalani BMTning Jenevadagi inson huquqlari kengashi kun tartibiga kiritish tashabbusini ko'tarishini bildirdi. Eronda 28 dekabrdan beri davom etayotgan hukumatga qarshi norozilik namoyishlarida shu kungacha kamida 22 kishi halok bo'lgani aytilmoqda. 2-yanvar kuni Eron oliy ruhoniysi Oyatulloh Ali Xomanayi namoyishlar Eron dushmanlari tomonidan uyushtirilganini iddao qilgan edi. Dushman muntazir yek fursat, muntazir yek rahna ast. Dushman har qanday imkoniyatdan foydalanib qolishni istaydi. So'nggi bir necha kundagi voqealarga nazar soling. Islom Respublikasiga qarshi bo'lganlar, katta pulga, katta siyosatga, qurol va razvedkaga ega bo'lganlarning barchasi birlashmoqda va ular Islom rejimiga, Islom Respublikasiga tahdid solmoqda, dedi Xomanayi. AQSh prezidenti Donald Trump 2-yanvar kuni Shimoliy Koreya yetakchisining o'z stolida yadro tugmachasi borligi to'g'risidagi bayonotiga javob qaytara turib, Kim Chen Inni Qo'shma Shtatlarning yadro tugmachasi kattaroq va qudratliroq ekanidan ogohlantirdi. Shimoliy Koreya rahbari Kim Chen In yillik yangi yil murojaatida o'zining stolida yadro tugmachasi borligi haqida bayonot bergan edi. Shu bilan birga u bu qurolni Pxenyanga nisbatan xavf tug'ilgan taqdirdagina ishga solishini ta'kidladi. Kim Chen In bayonot berib, o'z mamlakati Pxonchyanda bo'lib o'tadigan olimpiada musobaqalarida ishtirok etishga qiziqayotganini bildirdi. Oq uy ma'muriyati 2 kun ichida Pokistonga nisbatan konkret chora-tadbirlar ko'rishi to'g'risida ma'lumot berdi. 2-yanvar kuni tarqatilgan rasmiy bayonotda aytilishicha, AQSh Pokiston terrorchilikka qarshi samaraliroq kurashishi uchun Islomobodga bosim ko'rsatish choralarini amalga oshiradi. Avvalroq AQSh prezidenti Donald Trump 2018-yilning 1-yanvardagi eng birinchi tvitida Pokistonni yana ekstremistlar boshpana topayotgan joy sifatida aybladi va bu mamlakatga berilayotgan milliardlab dollar moliyaviy yordamni to'xtatishini aytdi. AQShning BMTdagi elchisi Nikki Heyli 2-yanvar kuni Pokistonga nisbatan qo'llaniladigan choralar haqida aniqroq ma'lumot berdi. The administration is withholding 255 million. Trump ma'muriyati Pokistonga 225 million dollarlik moliyaviy ko'mak ko'rsatishdan voz kechmoqda. Buning uchun jiddiy asoslar bor. Pokiston ko'p yillardan beri ikkiyuzlamachilik o'yinini o'ynamoqda. Ular vaqti-vaqti bilan bizga hamkor bo'lmoqda. Keyin esa Afg'onistondagi qo'shnilarimizga hujum qilayotgan terrorchilarni qo'llamoqda. Bunday o'yinni Oq uyning hozirgi ma'muriyati qabul qilmaydi, dedi Heyli. Xabarlar bilan tanishdingiz. Boshqa yangiliklar ozodlik.org saytida. Ozodlik radiosi.
O'zbekiston iqtisodiyot. O'zbek-qozoq chegarasidagi g'isht ko'prik va boshqa nazorat o'tkazish punktlari orqali umumiy qiymati 1000 AQSh dollargacha bo'lgan o'z ehtiyoji uchun iste'mol tovarlari 1-yanvardan boshlab O'zbekistonga bojsiz olib kirilmoqda. Bundan avval qo'shni davlatlardan O'zbekistonga bojsiz olib kirish mumkin bo'lgan tovarlarning umumiy qiymati 10 dollargacha tashkil etgan. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Oddiy odamlar og'zaki tilda hamon Chernyayevka deb ataydigan O'zbekistonning g'isht ko'prik, Qozog'istonning esa Jibek yo'li chegara nazorat o'tkazish punktlaridan 3-yanvar kuni o'tib qaytgan bir necha nafar o'zbekistonlik ozodlikka chegaradan mol olib o'tish erkinlashgani va o'zbek bojxonachilari muloyim va xushmuomala bo'lib qolganini aytishdi. Chernyayevka postida bojxonachilar shunaqa muloyim ishonging kelmaydi. 1000 dollargacha bo'lgan molni bemalol o'tkazishyapti, bojxonachilar ham ortiqcha tekshirmayapti. Bunaqa holatni birinchi ko'rishim, dedi o'zbekistonlik savdogarlardan biri Ozodlik bilan suhbatda. Chegaraning Qozog'iston tomonida joylashgan bozordagi narx navoning Toshkent shahri va Toshkent viloyati bozorlaridan 30-40% arzonligi sabab o'zbekistonliklar bozor o'chariga Qozog'istonga borishadi. G'isht ko'prik nazorat o'tkazish punktidagi O'zbekiston bojxona qo'mitasi xodimi 1-yanvardan navbatlar yo'qolgani va 1000 dollargacha bo'lgan mol bojsiz olib o'tilayotganini tasdiqladi. Yo'q, oldingida emas, oldingida o'chirt bo'lardi, uyoq-buyoq bo'lardi-yu. Endi hozir mana o'z ixtiyoj uchun mana bitdan chiqishyapti, yog'ib kelishyapti, arzgina shokolad olib kelishyapti, yana mayda chuyda narsa olib kelyapti. Ilgari O'zbekistonga qaytishda chegarada uzundan uzoq navbatlarga duch kelib, odamlar soatlab tik oyoqda turishga majbur bo'lishardi. 3-yanvar kuni O'zbek-Qozoq chegarasidagi g'isht ko'prik chegara maskanidan o'tib qaytgan o'zbekistonlik iqtisodchi Toshbek Ozodlik bilan suhbatda chegarada nazorat yengillashtirilganini aytadi. Odamlar ularni olib kelyapti, yo'q ham olib o'tyapti, manaqa texnika ham olib o'tyapti. Hech kim hech qanaqa indayotgan joyi yo'q. Bemalol olib tushyapti. Bu vaqtincha choramikan yo 1118ga o'zgartirish kiritilganmi? Deklaratsiyachi, o'shani atmen bo'lgan deb aytuvdi. Bu yerda so'rasam, qizlar borganda, Chernyayevga deb 1000 so'mga shu anaqa migratsionni kartochkani yozib beradi. Ya'ni deklaratsiya 2000 dollargacha atmen bo'ldi deyapti. Sizdan so'ramaydi ham, boshqa ham qilmaydi deyapti. Shuning uchun anaqa hech pulga nima olib kelsam, boshqa narsa qolsam, u narsasiga pretenziya bildirayotgan joyi yo'q. Odam jo unaqa ko'p ham deb aytolmayman, o'tib chiqib ketishyapti. Endi bayramdan keyin unaqa ko'p o'tmaydi deyishyapti. O'tganlari tez-tez o'tqizib qo'yaveryapti. Unaqa ushlab turayotgan joyi yo'q. O'zbekistonga jismoniy shaxslar tomonidan iste'mol tovarlari olib kirish O'zbekiston prezidentining 2009 yil 1-iyuldagi 1118 sonli qarori bilan tartibga solinadi. Lekin hozir bu qarorga o'zgartirish kiritilganmi yoki o'zbekistonliklar dasturxonini to'ldirish va narx navoni tushirish maqsadida Qozog'istondan mol olib kelishga yaratilgan vaqtinchalik choramı bu? Bu savolga Ozodlik bugun javob topa olmadi. O'zbekiston Davlat Bojxona qo'mitasidagilar Ozodlik muxbiri savollariga aniq javob bera olishmadi. Ozodlik radiosi. Ijtimoiy hayot. Surxondaryo viloyati Sho'rchi tuman davlat sanitariya epidemiologiya nazorat markazining shifokor va hamshiralari fermer xo'jayliklari va aholi uylarida qancha go'ng zaxirasi borligini aniqlashga safarbar qilindi. Tafsilotlar bilan men Sadiriddin Ashur. Sho'rchi tuman davlat sanitariya va epidemiologiya nazorat markazi shifokorlaridan biri ular kasbiga mutlaqo aloqasi bo'lmagan ishni qilishga majburlanayotgani haqida Ozodlikka yozdi. Men Surxondaryo viloyati Sho'rchi tuman DSNMdan yozyapman. Bizni qishloqlardagi go'ng zaxirasini aniqlashga majburan yuborishyapti. Bu adolatdanmi? Axir davlat shifokorlarini qayerda qancha go'ng borligini aniqlash uchun o'qitmagan-ku, deb yozdi shifokorlardan biri. Ozodlik Sho'rchi tuman davlat sanitariya epidemiologiya markazida ishlaydigan boshqa bir shifokor bilan bog'langanda, u va ikki sherigi uzoq qishloqlardan birida 20 tonna go'ng borligini aniqlab kelganini aytdi. Sadiriddin aka, nimasini aytasiz? Asosiy ishimiz qolib qayerda qancha go'ng bor ekan deb axtarib yuribmiz. Bu hammasi ko'z bo'yamachilikdan, xo'ja ko'rsindan boshqa narsa emas. Masalan, biz o'sha qishloqqa borib, fermerlarni topamiz va qancha go'nging bor deb so'raymiz. U ham falon tonna go'ngim bor deydi. Albatta, biz uni tortib ko'rish imkonimiz yo'q. Ha, shuncha ekan deb daftarga yozib qo'yamiz. Keyin aholining uylariga kirib so'raymiz. Bunaqa ahmoqona ishning kimga keragi bor? Nega aqla tutib yurganimizni biz ham tushunmaymiz, dedi shifokor. Uning aytishicha, shifokorlar qishloqlarga o'z yonlaridan xarajat qilib taksida borib kelishga majbur. Qishloqlar markazdan 8-10 km masofada joylashgan. Avtobus yurmaydi,
taksida borib, taksida qaytamiz. Agar idoramizda qariyb 70 kishi ishlasa, 10 ga yaqin 2-3 kishilik guruhlar tashkil qilingan. O'tgan yil ham xuddi shunday bo'lgan edi, lekin bu haqda Ozodlik yozgandan so'ng darhol to'xtatishgan va shifokorlar asosiy ishiga qaytgan edi. Bu yil yana boshlashdi, deydi shifokor. Ozodlik Sho'rchi tuman davlat sanitariya epidemiologiya nazorat markazi bosh shifokori Musulmon Eshqobilov bilan bog'lanishga bir necha bor urinib ko'rdi, lekin bosh vrach doim qo'ng'iroqqa javob bermay o'chirib qo'yaverdi. Davlat sanitariya epidemiologiya nazorat markazi bosh shifokori o'rinbosari bo'lib ishlagan Musulmon Eshqobilov xodimlarni go'ngni hisobga olishga safarbar etilganini Ozodlik bilan muloqot chog'ida tan olgan edi. Go'ng masalasi bu respublikaniki, hukumatniki, fermerlarga yaqindan yordam berish, go'ng zaxiralarini yaratish shu bo'yicha yordam beryapmiz. Odamlarimiz uyma yurib sanitariya holatini, tozaligini aniqlaydi, chiqindi va go'nglarni bu yoqqa chiqarib beringlar deb tushuntirish ishlari olib boradi, degan edi bosh shifokor o'rinbosari Musulmon Eshqobilov 2017-yilning 1-fevralda Ozodlikka bergan intervyusida. Musulmon Eshqobilov bu topshiriq tuman hokimi tomonidan berilganini ham aytgan edi. Ozodlik Sho'rchi tuman hokimi bilan bog'lanib bu masalaga izoh olmoqchi bo'ldi, biroq hokim yordamchisi hokim Botir Alimov selektor yig'ilishida ekanligini aytib, bu masaladan umuman xabar yo'qligini aytdi. Ozodlik radiosi. Ilm, fan, yangiliklari. Rossiya O'zbekistonda atom elektr stansiyasini qurmoqchi, qachonligi noma'lum. Abdulla Iskandar lavhasi. Bu haqda xabar qilgan Rosatom davlat korporatsiyasi axborot xizmatiga ko'ra, 29 dekabrda O'zbekiston va Rossiya o'rtasida atom energiyasidan tinch maqsadlarda foydalanish sohasida hamkorlik haqidagi bitim imzolangan. Hujjatni O'zbekiston bosh vaziri o'rinbosari Nodir Otajonov va Rosatom bosh direktori Aleksey Lixachev tomonidan imzolandi. Bitim O'zbekiston va Rossiya o'rtasida atom energiyasidan tinch maqsadda foydalanish sohasida ikki tomonlama o'zaro aloqalar uchun huquqiy asos yaratadi. O'zaro manfaatli hamkorlikni rivojlantirish uchun istiqbolli yo'nalishlar orasida O'zbekiston atom energetikasi uchun milliy infratuzilmani yaratish va takomillashtirish hamda kadrlarni tayyorlash, mamlakatda AES va tadqiqot reaktorlarini qurish, shuningdek ularni butun sikl davomida qo'llab-quvvatlash kabilar bor, deyiladi Rosatom tarqatgan xabarda. Shuningdek, hamkorlikdagi ishlarning ehtimoliy yo'nalishlari orasida O'zbekiston mineral xomashyo bazasini o'rganish bilan uran konlarini qidirish va o'zlashtirish, uran moddasini saqlash bo'yicha maxsus joylarni asl holatiga qaytarish, radioafol izotoplarni ishlab chiqarish va ularni sanoatda, tibbiyot hamda qishloq xo'jaligida qo'llash va boshqa ilmiy tadqiqotlar bor. Rossiya O'zbekistonda AES quradi degan gap-so'zlar 2014-yilda Rossiya axborot vositalarida paydo bo'lgan ortidan rasmiy Toshkent bu iddialarni jiddiy rad qilgan edi. 2014-yilda O'zbek Energo matbuot xizmati O'zbekiston atom elektrostansiyasini qurishni rejalamagan degan qat'iy bayonot bilan chiqqan edi. Bu bayonotda rasmiy Toshkent insoniyat uchun istiqbolli bo'lgan muqobil energiya tizimlarini rivojlantirish yo'lida ekanligi alohida ta'kidlangan edi. Bunga misol olarak marhum prezident Islom Karimovning 2013-yilgi farmoni asosida Samarqandda qurilayotgan quyosh nurini elektr quvvatiga aylantiruvchi stansiya haqida ma'lumot berilgan. Shuningdek, O'zbek Energo Jizzaxda kuniga quyosh nuri bilan suv ishlatadigan 50 ming dona qurilma ishlab chiqaradigan qo'shma korxona qurish rejalangani haqida yozgan edi. Ayni paytda Markaziy Osiyo hududlarida atom elektr stansiyalari mavjud emas. Tangri News nashrining xabar berishicha, Qozog'istonda AES qurilishi joriy yilda boshlanadi. Xabarga ko'ra, stansiya Sharqiy Qozog'iston viloyati Kurchatov shahrida Yaponiya texnologiyasi asosida qurilishi rejalangan. Tangri News nashrining yana bir xabariga ko'ra, Qozog'iston Tashqi ishlar vazirligi xodimi Marat Sizdigov AES qurilishi Xalqaro atom energiyasi agentligi MAGATE nazorati ostida bo'lishini aytgan. Nashrga ko'ra, Qozog'istonning uran qazib olish bo'yicha ko'rsatkichlari atom energiyasidan tinch maqsadda foydalanish sohasida qo'shimcha stimul yaratgan. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, Qozog'istonda 2016-yil 24 ming tonna uran qazib olingan. O'zbekistonda AES qayerda quriladi? Qurilish qachon boshlanadi? O'ta qimmat turuvchi bu obyekt qurilishi qaysi manbalardan moliyalashtiriladi? Bu savollarga hozircha javob yo'q. Ozodlikni tinglayapsiz, dasturimiz davomida. Afg'onistonda IShIDga mansub 3 o'zbekistonlik jangari o'ldirildi. O'zbekiston Markaziy banki 2018-yilda o'zbek so'mi keskin qadrsizlanmasligi haqidagi bayonot bilan chiqdi. Sirdaryolik o'lgan yigitni militsiya xodimlari kaltaklaganini yaqinlari iddao qilmoqda. Opam borsa, mezbonxonadan jag'i yirtilgan holda natijada otib kelishadi. Eronda norozilik namoyishlari to'xtagach, hukumat tarafdorlari namoyishga chiqdi.
Tafsilotlar uchun to'lqinlarimizda qoling. Ozodlik radiosi. O'zbekiston inson huquqlari. Sirdaryo viloyat Boyovut tumanining Bunyodkor qishloq fuqarolar yig'inida yashagan 33 yashar Elmurod Mustafayevning yaqinlari u militsiya xodimlari tomonidan ayovsiz kaltaklangandan so'ng vafot etganini iddao qilmoqda. Tafsilotlar bilan Mehribon. Ikkinchi guruh nogironi 33 yashar Elmurod Mustafayev 29 dekabr kuni badaniga yetkazilgan og'ir tan jarohatlari oqibatida o'ziga kelmay vafot qilgan. Bu haqda Ozodlikka xabar bergan boyovutlik shifokorlardan birining aytishicha, 28 dekabr kuni kechqurun u jag' suyagi singan va badanida kaltak izlari bor bo'lgan holatda kasalxonaga keltirilgan. Jag'ini tikishgan va uxlab qolganidan so'ng uyga javob berib yuborishibdi. Uyga borgandan so'ng o'ziga kelmay ertalabga yaqin joni uzilgan dedi shifokor. Elmurodning akasi Dilmurod Mustafayevning ozodlikka aytishicha tez yordam xodimlari uning ukasini militsiya bo'limidan zambarda olib chiqib ketayotganini onasi ko'rgan. Dekabr kuni ukam bojasinikiga borishar ekan, 9-dan tug'ilgan kuniga xotini bir qishlog'imizdan bir bola bo'lgan taksichi, yerda o'tirishgan, biroz ichishgan, bosh og'rigan. Keyin qaytganda yo'lda nimadir to'polon bo'lgan, kovini ham urgan. Xotini bilan shopir bolani. Bu xotini bilan shopir bola ukamni yo'lda yoqasiga yotqizib, qo'lini boylab ketishgan. Qisqasi, uchastkovoyga kimdir xabar qiladi, uchastkovoy olib ketadi, doktorxonaga boradi, keyin RO degan nelsaxonaga olib ketishadi. Opam borsa nelsaxonadan jag'i yirtilgan holda nasilkada olib chiqib kelishadi. Opam ko'rib qoladimi, orqasidan zuvlab boradi izma-iz ko'ri bilan ko'zini oldida jag'ini tikishadi. Mana sizga fakt, o'shani doktorga tushuntirgan opam. Onam opa bolasi ahvolini ko'rdisa, opa endi mezdala kelishgan-ku, nimaga kelishgan, qo'yib yubor deyishganmi? Yo, opa, hammasidan xotirjam bo'ling, olib ketavering, bu uxlab yotdi, aytgan. Uyga olib kelishdi, soat 1:30 da endi men keyin ko'rdim o'sha. Uxlab yotibdi, qurrayotib, qayt qildi, bosh qildi. Shu ertasi kuni ham uyg'onmadi, lekin qimirlamadi, qadaqa. Akasicha bu komada bo'lganda o'sha. Dedi Dilmurod. Uning aytishicha ukasining badanida juda ko'p kaltak izlari ham bo'lgan. Boyovut shahar shoshilinch tibbiy yordam kasalxonasining o'zini tanishtirmagan shifokori 28 dekabr kuni Elmurod Mustafayevning jag'i singan holatda shifoxonaga olib kelinganini va unga nisbatan jarrohlik amaliyoti o'tkazilganini tasdiqladi. Boyovut tuman ichki ishlar bo'limining navbatchisi eski yildagi qayd daftarlari olinganini ro'kach qilib, bu haqda aniq ma'lumot berolmasligini, tergovchilarning barchasi viloyatda yig'ilishda ekanligini aytdi. Men eshitmadim, bizning otdelda qo'lga olinganlarni urush holati bo'lmagan, dedi navbatchi inspektor. Ammo Dilmurod Mustafayevning aytishicha, bu ish yuzasidan tuman prokuraturasi jinoyat ishi ochgan va o'nlab odamlar so'roq qilingan. Ozodlik Boyovut tuman prokuraturasidan bu voqeaga izoh ola olmadi. Ozodlik radiosi favqulodda hodisa. 1 yanvar kuni Amudaryo tumanini Qoraqalpog'istonning boshqa hududlari bilan bog'lovchi yagona yo'l hisoblangan daryo ustidagi ko'prik yopib qo'yildi. Mutasaddilarga ko'ra, daryodagi muzning erishi oqibatida toshqin xavfi yuzaga kelgani sabab ko'prikdan o'tish to'xtatilgan. Amudaryoliklar ko'prik yopilgani bois 3 kundan buyon qiynalayotganliklardan norozi bo'lishmoqda. Bu haqda Ozodlikka Amudaryolik mustaqil jurnalist Solijon Abdurahmonov ma'lum qildi. Solijon Abdurahmonov bilan men Mehribon suhbatda bo'ldim. Qoraqalpog'iston Respublikasining Amudaryo tumanida o'sha Amudaryo tumanining aholisini 150 ming aholi bularni Qoraqalpog'istonni boshqa hududlari bilan bog'lab turuvchi Amudaryo ustidagi yagona ko'prik va yagona yo'l. Mana shu joyda 1 yanvar kuni muz bo'lgani uchun, muz yurib boshlagani uchun daryoda ko'prikni ochib qo'yishganda. O'sha 1-2 kunlari kecha kunduz ko'prikdan o'tish imkoni bo'lmagan. Demak, yangi yilda mehmonga borganlar hozir qaytib kela olmayapti, ikki tarafdan o'ta olmayapti. Yo'q, ular qayiq orqali, barja orqali amallab o'tishyapti, lekin u qayiqlar ham jihozlanmagan, texnik xavfsizlik tomonidan javob bermaydi-da talablarga. Qachongacha davom etar ekan u? Qachon yo'lga tushar ekan endi nimasi?
Endi bu uni bugun ulashdi barcha choralarni ko'ryapmiz deydi. Faqat aholining noroziligiga sabab bo'lmoqda-da. Sababi bu mashinani o'tkazish yengil mashinalar uchun 20 ming so'm, yana u joyda barjaga boradigan joylarda loyqa yurish imkoni bo'lmagani uchun traktorlar bokser qilib turishgan. Bu ham 10 ming so'm. O'shandan mana nimaga shu yerda endi ko'prik qurishda iloji yo'q. Bir 10 yilcha bo'lib qoldi, faqat bizga va'da berishadi. Qoraqalpog'istonning bu tomoniga g'arb tomondan o'tay desa daryo bo'ylab, bu Turkmaniston hududi, u yerdan bilasiz chegara muammosi bo'lgani uchun umuman o'tib bo'lmaydi. Yana buni ustiga agar mana shu ko'prikni iloji bo'lmasa, shunday muammo bo'lgan paytda bizga zelyoniy koridor, ya'ni o'tish yo'li qo'yishsa, Turkmaniston hududidan ma'lum bir kolonnalar сопровождение kuzatish orqali o'tamizmi, mana shu muammo o'nlab yildan beri bosh og'riq bo'lib turibdi. Amudaryolik mustaqil jurnalist Soljan Abdurahmonov bilan suhbatni tingladingiz. Ozodlik radiosi. Mintaqa yangiliklari. Afg'oniston shimolida 3 o'zbekistonlik IShIDchi nobud etildi. Tafsilotlar bilan men Olim Ko'hkan Kobuldan tanishtiraman. Afg'oniston shimolida joylashgan Juzjon viloyati rasmiylari Darzob tumanida 20dan oshiroq IShID jangarilari, jumladan 3 nafar o'zbekistonlik IShID faoli halok etilganini iddao qildilar. Mazkur viloyat politsiya boshqarmasi boshlig'i Faqir Muhammad Javuzjoniga ko'ra, Juzjonga qarashli Darzob tumanining Urqoniy mintaqasida IShID jangarilari markazi havodan nishonga olingan. Mazkur hamla natijasida 3 nafar o'zbekistonlik, 3 fransiyalik va boshqa bir qator afg'on jangarilari halok etilgan. Nobud bo'lganlar orasida IShIDning mahalliy qo'mondonlari Shujo va Mullo Hakimlar ham bor deydi Juzjoni. Bundan natija jamlanayotgan tavriy bolotar azbisti 6 nafar va shumli xorijiy. Olingan ma'lumotlarga qaraganda IShIDchilarning terrorchilarni tayyorgarlikdan o'tkazadigan markazi ham Darzob tumanining Oqsoy mintaqasida harbiy tayyorlar nishoniga aylangan. Mazkur hujumda IShIDning boshqa bir qator jangarilari halok etilgan. Ushbu xabar hali biron bir mustaqil manba tomonidan tasdiqlanmadi. IShID tomoni haligacha Darzob tumanida mazkur guruh markazlariga qilingan hujum haqida biron narsa demagan. So'nggi oylar ichida Juzjon viloyatining Darzob va Qo'shtepa tumanlarining katta qismi IShID jangarilari nazoratiga o'tgan. Mahalliy rasmiylar Afg'oniston shimolida faoliyat olib boradigan markaziy osiyolik, jumladan o'zbekistonlik IShIDchilarning katta qismi Darzob va Qo'shtepa tumanlarida joylashib olganliklarini aytadilar. Darzob tumani hokimi Bozmuhammad Dovar o'zbekistonlik jangarilarni ushbu tumanning Sardara va Bitao mintaqalarida bir qator yoshlarni terror faoliyatlari bo'yicha tayyorgarlikdan o'tkazayotganliklarini aytadi. O'zbekistonlik jangarilar bor, bu chechenlar bor, pokistonlar bor, qozog'istonlar bor. Taqriban 120-100 fomil o'zbekistonlik shu xorijiylar bor, xonavolati bilan Darzobga shu amalan shu qariya Sardara va Mo'g'ul ulqonish shu qariyada yashaydi. Ma'lum bu uylarga kelib bazor kirgan. Yaqinda Juzjon viloyati markazi Shibirg'on shahrida IShIDning o'zbekistonlik qo'mondoni Sherzod Anvarov afg'on xavfsizlik kuchlari qo'liga tushgan edi. Shuningdek, bundan bir necha oy oldin ikki qozog'istonlik IShID faoli Shimoliy Sarpul viloyatida qo'lga olingan edi. O'zbekiston va qo'shnilar. Tojikistonda 2-yanvardan boshlab jamoat joylari, ma'muriy binolar va aeroportlarda sigaret chekish butunlay taqiqlandi. Qonunbuzarlarga nisbatan 105 somoni yoki 14 dollardan boshlab jarima solinadi. Xabar tafsiloti bilan Dushanbedan Mardon Muhammad. Tamaki mahsulotlarini iste'mol qilishni cheklash to'g'risidagi qonunga binoan 2 yanvardan boshlab barcha jamoat joylari, kafe, restoran, jamoat transporti, aeroport, vokzal va ish kabinetlarida sigaret chekish butunlay taqiqlandi. Ushbu qonunga ko'ra tamaki mahsulotlari savdosida ham jiddiy cheklovlar joriy etildi. Maktab va boshqa o'quv yurtlari yaqinida sigaret sotish taqiqlandi. Tojikiston Sog'liqni saqlash vazirligining mas'ul xodimi Sayidjon Davlatovning aytishicha, yangi qonunda sigaret bilan bir qatorda nosvoy va chilim chekishda ham cheklovlar o'rnatildi. Barcha tamaki mahsulotlari, jumladan nosvoy va chilimni chekish ham jamoat joylarida, jumladan maktab, madina tashkilotlari va kasalxonalarda taqiqlandi.
Shuningdek, tamaki mahsulotlarini savdosida ham jiddiy cheklovlar joriy etildi, dedi Sayjon Davlatov. Tojikiston iste'molchilar ittifoqi mulozimi Yelena Kravchenko qonunchilikdan nosvoy iste'molini taqiqlashni olqishladi. Возьмите тот же самый насвай. Он тоже содержит табачный лист, химические элементы и мышьяк, то есть Насвай tamaki mahsulotlari jumlasidandir. Tojikistonda nafaqat erkaklar, balki ayollar va o'smirlar ham nosvoy chekadi. Holbuki nosvoy tarkibida zararli kimyoviy moddalar, jumladan mishyak mavjud, dedi Yelena Kravchenko. Oxirgi yillarda Dushanbe va mamlakatning boshqa shaharlari restoranlarida chilim chekish ommavilashib borayotgandi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, hozir Tojikistonda 250 chilim chekish maskanlari mavjud. Tamaki mahsulotlarini iste'mol qilishni cheklash to'g'risidagi qonunga rioya qilmagan shaxslarga Ma'muriy jinoyatlar kodeksida jazo tayinlashi ko'zda tutilgan. 2011 yilda mamlakat qonunchiligiga kiritilgan o'zgartirishga muvofiq jamoat joylarida sigaret chekkan shaxsga 105 so'mni yoki 14 dollar miqdorida jarima tayinlangan edi. O'zini Akram deb tanishtirgan dushanbalik erkak sigaret chekishdagi cheklovlarni qo'llanmasligini aytdi. Uning aytishicha, 17 yildan beri sigaret chekadi va birdamiga bunday odatni tark etish imkoni yo'q. Tojikiston Sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotiga ko'ra, mamlakatda sigaret chekadiganlar soni 500 ming kishi bo'lib, ulardan 78% erkaklar, 10% ayollar va 12% o'spirinlar tashkil etadi. Ozodlik radiosi, xalqaro hayot. Eron davlat televideniyasi hukumatning 10 minglab tarafdorlari mamlakat ko'chalariga namoyishga chiqqanini xabar qilmoqda. Bu hukumatga qarshi norozilik namoyishlariga javob bo'ldi. Tafsilotlar bilan Mehribon. Eronning ingliz tilida axborot tarqatuvchi Press TV davlat telekanali 3 noyabr kuni hukumatni yoqlab namoyishga chiqqan kishilarni ko'rsatdi. Eron bayroqlarini ko'tarib olgan namoyishchilar diniy rahnamolar hukumatini qo'llab-quvvatlayotgandi. Yevropa mamlakatlari rahbarlari va Amerika Qo'shma Shtatlari odamlar qurbon bo'lganiga to'qat qilib bo'lmasligini aytib, yuzlab hukumatga qarshi namoyishga chiqqan kishilar hibsga olinganini qoraladi. Eronning oliy rahbari Oyatulloh Ali Xamoni hukumatga qarshi namoyishlar orqasida Eron dushmanlari turgani Dushman har qanday imkoniyatdan foydalanib qolishni istaydi. Islom Respublikasiga qarshi bo'lganlar, katta pulga, katta siyosatga, qurol va razvedkaga ega bo'lganlarning barchasi birlashmoqda va ular Islom rejimiga, Islom Respublikasiga tahdid solmoqda, dedi Oyatulloh Ali Xamoni. Eron hukumati o'ziga qarshi norozilik namoyishlari haqidagi axborot tarqatilishi oldini olish uchun ijtimoiy tarmoqlarni to'sib qo'ydi. Eron bilan Amerika Qo'shma Shtatlari namoyishlar ortidan o'zaro sen menga bordi. Prezident Donald Trump Twitter'da Eronning shafqatsiz va korrupsiyalashgan rejimi barcha holatlarda omadsizlikka uchrayotgani haqida izoh qoldirdi. AQShning BMTdagi doimiy vakili Nikki Haley namoyishchilarni dovyurakligi uchun maqtadi, ammo Eron rahbariyatining noroziliklarga go'yo tashqi kuchlar pishang berib turgani haqidagi iddaolarni rad etdi. U 2 yanvar kuni Eron hukumati haqiqatni aytishga jur'at qilayotgan odamlarni o'ldirishning uzoq tarixiga ega deb aytdi. Now the Iranian dictatorship is trying to do what it always does, which is to say that the protests were designed. Erondagi diktatura yana har doim qilib kelayotgan ishini qilishga urinmoqda. Ya'ni norozilik namoyishlarini uning dushmanlari rejalashtirganini aytmoqda. Barchamiz bu kurakda turmaydigan gap ekanini bilamiz. Namoyishlar uyushmagan holda o'tmoqda. Eronning har bir shahrida norozilar bor. Bu uzoq vaqt zulm ostida yashagan aholining diktatorlarga qarshi isyon ko'tarishining aniq ko'rinishidir, deya Heyli yana rasmiy Washington Eron hukumati xavfsizlik kuchlarining norozilik namoyishchilarini o'ldirganini muhokama qilish uchun BMT Xavfsizlik Kengashi va BMTning Jeneva shahridagi Inson huquqlari kengashining favqulodda majlislarini uyushtiradi deb aytdi. We must not be silent. The people of Iran are crying out for freedom. Biz jim turmasligimiz kerak. Eron xalqi ozodlik uchun yordam so'ramoqda, dedi Heyli. Eron razvedka vazirligi qo'zg'olonchilar va qo'poruvchilar kim ekani aniqlanganini va ularga qanday jazo berilishi masalasi ko'rib chiqilajagini aytdi. Eronning Tasnim axborot agentligi 2 yanvarda Tehron inqilob sudi rahbari Musa G'azan Farovidiga iqtibosan ma'lum qilishicha norozilik namoyishchilariga muxoraba aybi qo'yilishi mumkin. Bu Allohga qarshi jang qilishni anglatadi va buning uchun o'lim jazosi belgilanadi. Ozodlikni tinglayapsiz. O'zbekiston, mintaqa va jahon yangiliklarini ozodlik bilan birga kuzatishda davom eting. Xayrli kun.